O'zbekiston suveren demokratik respublika. Konstitutsiyamizning birinchi moddasi ana shunday qalbimizga g'urur bag'ishlovchi jumlalar bilan boshlanadiki, bu so'zlar xalqimizning asrlar davomidagi orzu va umidlari ro'yobini, kelajak avlodlarining esa ertangi kunga bo'lgan mustahkam ishonchini kafolatlaydi. Konstitutsiyamiz qabul qilingan kun har yili yurtdoshlarimiz tomonidan ko'tarinki ruhda nishonlanadi. Bu yil bosh qomusimiz 28 yoshda. Sana munosabati bilan viloyatimizda ham turli uchrashuvlar, konsert dasturlari, madaniy ma'rifiy kechalar o'tkazilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan hamda bosh qomusimizning mazmun mohiyatini talaba yoshlar orasida keng targ'ib qilish maqsadida Termiz davlat universiteti yuridik fakultetida viloyat adliya, ichki ishlar boshqarmalari hamda mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi hayotimizning huquqiy asosi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda professor o'qituvchilar, talabalar, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Tadbirda talaba yoshlarga konstitutsiyamizning yaratilish tarixi, uning demokratik huquqiy davlat barpo etish va inson manfaatlarini ta'minlashdagi ahamiyati, bosh qomusimizning haqchilligi, xalqaro huquq normalariga mosligi haqida atroflicha ma'lumotlar berildi. Konstitutsiya islohotlari zamirida jamoat tartibi, fuqarolar huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishda ichki ishlar organlarining o'rni, gender tenglikni ta'minlashning huquqiy asoslari kabi bir qator mavzularda ma'ruzalar tinglandi. Tadbirimizda gender tenglik haqida mutaxassislar tomonidan ko'plab ma'ruzalar bo'lib o'tdi. Albatta bilamizki, hozirgi dunyo rivojining hozirgi davrida insonning taraqqiyoti, uning huquq va erkinliklari, uning ijtimoiy ahvoli va inson haqlarini ta'minlash borasidagi jarayonlarga muhim ahamiyat berilmoqda. Xususan jamiyatimizda ham ushbu sohaga oid ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Buning yaqqol misoli sifatida Konstitutsiyamizda 46-moddasi keltirib o'tilgan, ya'ni xotin-qizlar erkaklar teng huquqlidirlar deb. Albatta O'zbekiston hozir ushbu sohaga oid ko'plab islohotlar amalga oshirmoqda. Tadbirda mazkur hujjatda mamlakatimizda istiqomat qilib kelayotgan millati, tili, dini va ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar, barcha fuqarolarning huquq va erkinliklari kafolatlangani, yoshlar ongi va qalbida konstitutsiyamizga hurmat, vatan taqdiriga daxldorlik, mas'uliyat hissini yanada kuchaytirish masalalari xususida ham fikr-mulohazalar bildirildi. So'nggi yillarda mamlakatimizda ta'lim tizimida amalga oshirayotgan islohotlarning barchasiga konstitutsiyamiz huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. Aynan konstitutsiyamizning 41-moddasida belgilab qo'yilgandek, har kim bilim olish huquqiga ega. So'zlari, jumlalari bugungi kunda mamlakatimizda ta'lim sohasida amalga oshirayotgan barcha islohotlar uchun huquqiy asos va kafolatdir. Bunga misol sifatida keltirishimiz mumkinki, 2020-2021 o'quv yilida oliy ta'limning bakalavriat va magistratura bosqichlariga juda ko'plab talabalarimiz qabul qilingan talabalarimizni sonining oshganligi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Undan tashqari ta'lim tizimining huquq sohasida ham juda katta o'zgarishlar amalga oshirilgan. Xususan 2020 yil 29 aprelda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi yuridik ta'lim va fanni tubdan takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ham juda katta ahamiyatga ega. Ya'ni respublikamizda 3 ta oliy ta'lim muassasasida yuridik fakultetlar tashkil qilindi. Darhaqiqat, bu kabi tadbirlar yoshlarning huquqiy madaniyatini yuksaltirishda, bilim va salohiyatini yanada oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Uchrashuv davomida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga soha mutaxassislaridan batafsil javoblar olishdi.